ortib borayotganligi, ammo uning davosi hanuz topilmaganligidan tashvishlanib, 2-aprelni xalqaro autizm muammosi haqida xabar berish kuni sifatida nishonlashni taklif etdi. Chunki kasallikni bir qarashda aniqlash qiyin, biror muammo haqida ma'lum bir kunda gapirilsa, o'zaro muloqot qilinsa, aynan o'sha muammoning yechimini topish bir muncha osonlashadi nazarimizda. Biz mana shuni nazarda tutgan holda autist bolalar, ularni yana bir nomi bor, yomg'ir bolalar haqida bugun suhbatimiz keldi. Suhbatdoshimiz, eshitishlarimizning doimiy ishtirokchisi, amaliyotchi bolalar psixologi Nodira G'ofurova va yana bir mehmonimiz, qahramonimiz Shirin Nurmatova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsizlar. Nodira, keling eng avvalo tinglovchilarimizga autizm kasalligi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Marhamat. Autizm kasalligi yaqingacha ma'lum bo'lmagan kasalliklardan biri bo'lgan. Buni psixiatrik shizofreniya kasalligiga ko'proq belgilashgan va ruhiy kasalliklar shifoxonasida davolashga harakat qilishgan. Lekin yaqin o'sha 19 asrdan beri Amerikada va Yevropa davlatlarida autizm spektr kasalligi, ya'ni spektr buzilishi haqida butun dunyoga ma'lumot berishi boshladi va mana shu turdagi bolalarni maxsus ta'lim va maxsus terapiya yordamida o'sha xulqini, o'ziga bo'lgan o'sha hayotga bo'lgan moslashuvini korreksiya qilishda yangi va yangi usullarni ishlab chiqishni boshlashdi. Autizm spektr buzilishiga ega bo'lgan o'sha bolalarda nevrologik buzilishlar bo'ladi va ijtimoiy muloqot va atrofga odamlar bilan muomala munosabatda qiyinchiliklarga duch keladi. Ularni asosiy belgisi o'sha jamiyatga moslashish, muomala muloqotda biroz o'zlarini dunyosiga ega bo'lish bilan farqlanadi. Rahmat ma'lumot uchun. Shirin aka, studiyamizga yana bir bor xush kelibsiz. Eshitishimga qaraganda mana hozir efirdan avval ham suhbatlashib oldik. Farzandingizga mana shunday tashxis qo'yilgan ekan. Keling, o'zingizni, farzandingizni tinglovchilarimizga tanishtirib o'tsangiz, marhamat. Assalomu alaykum. Mana o'g'lim bor, 3 yosh. Shu yili bahorda autizm sindromi, ya'ni F84 formasi bolalikdan autizm tashxisi qo'yildi. Va biz autizm haqida boshladik, juda ham ko'p joydan, juda ko'p informatsiyadan har xil variantlarni o'qib chiqdik. Va hozir ancha ko'proq ma'lumotga ega bo'lib qoldik bu narsa haqida. Boshida, конечно, juda ham albatta juda ham ko'p stress, anaqa xafa bo'ldik, yig'ladik kelmaganidan. Lekin keyin uje vaziyatda qabul qilmaslikdan boshqa iloji yo'ligini bilib, o'zimizni yig'ishtirib, buni endi xo'p, endi nima qila olamiz deb dunyoga boshqacha qarashni boshladik. Mana hozir studiyaga kirib kelayotganingizda to'g'risi bu gapni Nodiraga ham avval aytganman. Mana shunday tashxisli farzandlarini, onalarini ko'rgani borganimda so'lg'in, hayotdan charchagan, o'ziga uncha qaramagan ayollarni kuzatganman va bu menga juda ham og'riqli bo'lar edi. Bir marta hayron qolganman. O'ziga qaragan, hayotdan zavq oladigan onani ko'rganimda xursand bo'lgan edim. Mana bugun ham xursandman. Sababi hayotni boricha qabul qilish, yaratgan bergan ne'matini boricha qabul qilish hammani ham qo'lidan kelmaydi. Qanday qilib bilib oldingiz, qandaydir belgilari bormi? Siz mana shu bolajon bilan yashayotgan ona sifatida ko'proq ma'lumot bera olasiz va sizdan keyin Nodira ham o'sha belgilari qanday ajratish mumkinligi haqida to'xtalib o'tsalar, shunda suhbatimiz to'liq bo'ladi. Marhamat, eshitaman. Autizm darrov berilmaydi bu tashxisga. Ha, bo'ldi, bola shunaqa ekan, autist yoki hozir o'zi autist so'zi qo'pol hisoblashadi-da, ras deyishadi. Ya'ni autist spektr ta'siridagi sindromli bola hisoblanadi, lekin o'zi aslida baribir shu autizmni qanchalik qog'ozga o'ramang, bu aniq shu narsa. Belgilari hozirgi ilmimizga ko'ra ham boshidan ham bo'lgan ekan, bola tug'ilganidan ko'p belgisi bo'lgan, lekin bu har xil yo'llar bilan yo'q, unchalik bu kasallik emas deb ahamiyat bermaslik uchun ona shans uchun bolasi dunyodagi eng yaxshimi? Yo'q, prosta shunaqa hamma har xil bo'ladi-ku deb qaralavergan. Lekin biz misol uchun bir marta oyim internetdan ko'rib qolib,
chetellik autist farzandli onani bolasini ko'rsatib, mana bizda hozir bunaqa bo'yapti, mana hozir stim holatida, mana bunaqa aylanyapti yoki mana atkat bo'yapti, har xil bolasini haqidagi ma'lumotli bittagina videoni ko'rib, oyim sразу xuddi bizdagi holatlarni o'zini ko'rsatish, o'zini tutish hammasi bizga o'xshayapti. Keyin ko'rsatdilar, yo'q, bo'lishi mumkin emas. Просто shunaqa tasodif, tasodifligi keladi. Shunchaki shunaqa bo'lib qolgan, shunaqa tuyulyapti. Lekin keyin yaxshilab yana o'rgansa, yo'q, bu o'sha bu imini sindromi har xil o'zini belgilar ekan. Buni endi hozir tushunib eta olamiz. Qanday belgilar shu? Xo'p, agar boshidan boshlaydigan bo'lsa, eng birinchi e'tiborga tortadigan narsa bunday bolalarda qanotcha, qo'lni qanotcha qilish degan harakat bor. Ya'ni xuddi bola xursand bo'lganda chaqaloq qo'lini qimirlatadi, shunga o'xshaydi. Lekin autizmda bu oddiy bolaga nisbatan ancha tezroq va davomli bo'ladi. Misol uchun kichkina bola ham to'g'ri qo'lini qimirlatadi, no yaxshilab e'tiborlab qarasangiz farq qiladi. Ular boshqacharoq, xuddi qanot qoqayotgan, o'zining emotsiyalarini ovoz yoki gap bilan emas, harakat bilan ko'rsatadi. Ha, xuddi qo'lini silkitayotganga o'xshaydi. Qanotcha deb bu fanda nomlangan ekan. Shunaqa qiladi. Keyin yana asosiy e'tibori tortadigan narsasi ko'zga qaramaydi. Uni ko'zga qarashdan qo'rqadi. Ko'zga iloji boricha qaramaydi. Yuzini ko'zingizga olib kelsangiz ham, bunaqasidan yoki ko'zini qirib qilib qaraydi. Lekin xudoga shukr, bizda bu masala o'sha ancha qaraydi. Demak, bemalol ko'zingizga. Hozir qarayapti. Ko'zga qarashi chaqirsangiz, har doim emas, chaqirganingizga har doim qaramaydi, lekin o'sha biron bir gapi bo'lsa, ko'zingizga qarab gapira oling. Keyin oyog'ini uchida yurish. Bunday bolalar bizda unaqa ko'p vaqt bo'lmagan, ozgina 1-2 oygina oyog'ini uchida yurgan, keyin lekin oddiy bosib ketgan. Lekin 5-6 yoshli avtist bolalar oyog'ini uchida yuradiganlari bor. O'shanga bu ham belgilaridan. Va ko'zga ko'rinib o'sha qochib ketib bo'lmaydigan belgisi gapirmaydi. Boshida gapirmaydi. Ko'pincha 5-6 yoshdan keyin gapirgan bolalar bor avtist bilan o'sha kasallangan. Bolalarni shu 6-7 yoshdan keyin gapirishgan ko'p. Yani eng asosiy yana bor ekan, bu o'sha izmirativni appetit deydi. Ovqatni juda ham talab edi. Misol uchun hammasida har xil, ya'ni har xil narsani talab oladi. Masalan, ko'ma umuman siy ovqat yemaydi. Ovqat ushaganda qo'liga yopishmasligi kerak. Mevalar yemaydi, quruq narsa yeydi. Misol uchun kotlet yeyishi mumkin yoki qovurilgan kartoshka, quruq ushaganda uni qo'liga yopishmasligi, konsistensiyasi yoqmaydi. Bu ko'p bol autizmni kasallangan bolalar juda ko'pida. Hattoki prosta qo'lni suvda yuvishdan qo'rqadigan bolalar ham bor. Komronda unaqasi yo'q, lekin o'sha ovqat masalasida umuman yemaydi. Va sensorikasi unchalik yaxshi ishlamagani uchun qo'lda stakan o'sha icha olmaydi. O'shancha trubochkada, butilochkada ichadi suv. Tushunarli. Bu onani boshidan o'tkazgan jarayonlari, azizlar, bordiyu sizda ham mana shunday jarayonlar bo'layotgan bo'lsa, Shirin mana studiyamizda, Nodir Oy studiyamizda mehmonlar bemalol qo'ng'iroq qilib, farzandingizda bo'layotgan o'zgarishlar haqida batafsil ma'lumot olishingiz mumkin, tavsiyalarni olishingiz mumkin. Telefonlarimiz ishlab turibdi. 71-233-92-04, 71-286-31-32 qo'ng'iroq qiling, tanishamiz, suhbatlashamiz. Nodir, endi sizdan eshitaman belgilarini. Autizm yana shunaqa qiziqarli ma'lumotlar ko'rib keldik. Autizm dunyo bo'yicha o'sha har 100 ta boladan bittasida, ikkitasida uchrashi mumkin ekan. Ko'proq o'g'il bolalarda uchrayotgan, 4-5 barobar ko'proq o'g'il bolalarda uchrayotgan. Va autizmda yana bitta tur bor ekan. Asperger degan sindrom va bu ham autizmni yengil xuddi bir yo'nalish darajasi hisoblanar ekan va mashhur insonlar ham bor ekan mana shu kasallik bilan. Masalan, Temple Grandin degan amerikalik olim, u masalan o'sha autizm insonlarni huquqlarini himoya qilib juda ham ko'p chiqishlar qilgan va hatto hayvonlarni o'sha agro sohasida ham juda ham inqilobiy moslamalar, ixtirolarni amalga oshirgan ekan. Hayvonlarni shunchalik yaxshi his qilar ekanki, o'sha qanaqa ularni boqish kerak, qanaqa so'yish kerak, hayvonga qanaqa ozor yetkazmasdan, stress bo'lmasdan so'yishgacha maxsus o'sha qurilma yasagan ekanda. Bu ham o'sha autizm kasalliklaridagi bolalarning 10% da shunaqa
qobiliyat, noyob qobiliyat, g'ayrioddiy qobiliyatlar bo'lishi mumkin ekan. Masalan, matematik, musiqiy, san'at sohasida, masalan, ulardan mashhur aktyorlarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Antoni Hopkins degan Oskar mukofotini olgan aktyorni yoki masalan, Pokemon o'yinlarini yaratuvchisi Satoshi Rajiri ham noodatiy qobiliyatga, kreativ fikrlashga ega bo'lgan inson hisoblanar ekan. Dan Aykort degan kanadalik aktyor, komediyachi, ssenariy mualliflari mana shunaqa insonlar tarixda ham bo'lgan ekan. Masalan, Einstein, Newton kabi olimlarni autizm kasalligida uchragan deyisharkan, lekin ilmiy jihatdan isbotlanmagan bu, chunki u paytda boshqacha tashxis qo'yishgan ularga. Lekin hozir ilm-fan rivojlanib ketgandan keyin maxsus diagnostika usullari yordamida mana shu bolalarni tezda hozir kunda aniqlaydi. Kim aniqlaydi? Birinchi navbatda psixoneurolog va nevropatolog mutaxassislari va boshqa o'sha pediatr va shunga yaqin insonlar maxsus tashxislaydi va bularga hozirgi kunda davlatimiz tomonidan juda ham himoyalar, imkoniyatlar, imtiyozlar, hatto nafaqalar buyurilgan. Shu uchun ota-onalar qanchalik erta o'rganishsa, mana shu tashxis diagnostikani mana shu haqida bilimlarga ko'proq ega bo'lsa, shuncha ertaroq ular bilan korreksion ishlarni ertaroq boshlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Rahmat ma'lumot uchun. Bizni tinglovchilarimiz yo'qlashyapti, bog'lanishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Dinamika yoqib berasa? Va alaykum assalom, tanishib olamiz. Qayerdan qo'ng'iroq qilyapsiz? Eshitilyaptimiz. Aha. Olimjon aka, eshityapmiz sizni? Bu eshitayotgan savolim bor edi-da. Eshitamiz, marhamat. Bizda bitta nevaramiz bor, 3 yoshda xullas. Alo. Eshityapmiz, fikringizni aytavering. O'g'il bola. Shu ayni narsalarni xuddi boshlab kelganda aytadi-da, men hayron qolaman. Sinab ko'rdim. Masalan, bir kun kunlar bir tomorqada yashagan paytimizda havo tutib keldi, yomg'ir yog'adi chog'i deb uni qilsak yog'maydi deydi. Kimda yog'maydi? Bir kun sovuq kun edi, qor yog'adi desak, yog'adi qor deydi. Qanday aytsam, bu bashorat qiladimi, narsa qiladimi? O'chirdim o'sha narsa bu sabr. Nafariga hayron qolaman da, bir bashorat qiladimi, yoki bir kasalmi, yoki bir iqtidormi? Nakala uçuraydı mı ballayacağım? Öyle bir gün 3-4 vakte kullanıyorum ama şöyle başarıları başaratmaz. Ayt koyar, yomur yuvar dedi, şekilde umuyorsan bir gün yokmaydı, boğar dedi. Hakikate yokmaydı, yuvar diken derece yapılardı. Yok ki soğuk burada kor yuvar dedi, yuvar dedi. Yokmaydı yuvar dedi. Şuraya kadar cevap olmak istedim de. Rahmat, nihoyatda kuzatuvchan ekanligingiz bilinyapti. Azizlar, siz ham qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Farzandlaringiz, nabiralaringiz haqidagi ajoyib ma'lumotlarni aytsangiz xursand bo'lamiz. Ana endi javobga to'xtalsak, bu qobiliyatmi? Qobiliyat deyish qiyinroq, balki 6-chi his tuyg'u rivojlangan bo'lishi mumkin. Lekin aniq bilaman, autizm spektridagi bolalarda bunday qobiliyat bo'lmaydi, chunki ularda o'sha qobiliyatlar aniq faktlarga asoslangan bo'ladi. Masalan, ularda bitta autizmga chalingan bolalar bir inson fotograf butun bir shahar rasmga olar ekan va shunchalik xotira kuchliligidan o'sha shaharni detallarigacha rasmini chizib berar ekan. Arxitektor. Xotira shu darajada. Shu darajada kuchliligidan. Shu uchun ko'proq bu turdagi bolalarda aniq fanlarga nisbatan qobiliyat, musiqiy qobiliyat, san'atga, boshqa turlariga nisbatan, kolleksiyalar yig'ishga nisbatan va kitoblar, juda ko'p kitoblar o'qiydi va kitoblardagi xohlagan iboralarni qaysi betdan, qaysi kitobligi, kim tomonidan aytilganini so'zma-so'z aytib berishar ekan. Shu uchun sizni
nevarangizdagi bu qobiliyat boshqa, ya'ni noodatiy 6-chi his tuyg'ular bilan bog'liq, lekin bugungi mavzuyimiz bilan bog'liq emas. Men yana bir qo'shimcha qilmoqchiman. Bolalar nihoyatda kuzatuvchan bo'lishadi va tabiatga boshqacha nazar bilan qarashadi bizdan ko'ra. Osmonni uzoq qarashadi, bulutlarni, harakatlarini, qushlarni baland-past uchishini. Nazarimda aynan tinglovchimizning nabiralari tabiatni o'rganishni yaxshi ko'radigan bolajon va o'ylaymanki, mana shu yo'nalishda uni qo'llab-quvvatlasangiz, ajab emas, yaxshi zoolog chiqsa. Sababi hayvon tilini tushunadigan mutaxassislar bizga ham juda ham kerak. Qo'ng'iroq uchun minnatdorlik bildiraman. Endi Shirin, bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. BMT Bosh Assambleyasi tomonidan e'tirof etilishi bejiz emas bu kasallikni. Sababi biz hamisha mana Nodira ham aytib o'tdilar, kasallikni davolagandan ko'ra uni oldini olgan ma'qul deymiz. Belgilarini o'rganamiz, lekin eng birinchisi baribir homiladorlikka borib taqaladi. Sizda homiladorlik davri qanday kechgan? Balki mana shu nimadir ta'sirlar yuzasidan kelgandir bu bolangizdagi bu tashxis, nima deb o'ylaysiz? Autizmga kelib chiqishi albatta bu kasallik paydo bo'lgandan keyin qattan keldi deb ko'p bu haqda ham ko'p to'xtalganmiz. Xo'p, birinchi navbatda o'zi meditsina bo'yicha bu gen orqali o'tadi deyishadi. Ya'ni bizni bilgan bir ota-bobolarimiz emas, undan ham ancha oldingi ajdodlarimizda bo'lgan bo'lsa, o'sha DNKda yuraveradi, qondan qonga o'tib. Qaysidir holatda biron bir stress, o'sha aytganingizdek, homiladorlikda yo qanaqadir kuchli kasallik oqibatida o'sha xuddi yopiq kapsula ochilib qoladi degan fikr bor, lekin aniq mamundan bo'ladi degan qoidasi yo'q, lekin ha bo'lishi mumkin. Komronda homiladorlik paytida stresslar ham bo'lgan, lekin eng katta imina bolamga nisbatan stress bu o'sha tug'ruq jarayonida bo'lgan. Juda ham uzoq va qiyin kechgan bu jarayon. O'sha tug'ruq jarayoni bu bo'lay endi. Lichni temami yoki shaxsiy masala. Sarflash qiyinroq. Ayollar bilan gapirishman jon sala bo'ladi. Xullas shu tug'ruqdagi tug'ilish jarayonida qiynalgan, faqat tug'ilganda boshida qirilgan narsalar bo'lgan va o'sha gematomaga o'xshagan hollari ham bor edi. O'sha paytda balki boshida travma bo'lgan bo'lib, o'sha keyin kurs shu kasallikni kurs ochib yuborgan bo'lishi ham mumkin. Tushunarli. Qachon farzandingizni o'ziga xos taraflari borligini payqagansiz? Sababi ona bolaga boshqacha nazar bilan qaraydi-da. Har birimiz uchun bolamiz birinchi, eng aqlli, eng chiroyli. Endi onamiz buni o'zgartirib bo'lmaydi. Sizni ham farzandingizda mana shunday qirralar bor. Bunga ishonaman. Ayniqsa autist bolalarda shu darajada mana 6-chi tuyg'u deymizmi, hissiyot deymizmi, nihoyatda rivojlangan bo'ladi. Shunday taraflarni ko'rganmisiz? Ertalabdan shu haqda ko'p o'yladim. Vaziyat bo'landi, bo'ldi. Komronda sezish qobiliyati juda kuchli, ayniqsa barmoqlarida. Unga xohlagan nima bersangiz ham, o'sha kichkina 2-3 oyligidan ham qo'liga uzatsangiz, birinchi barmog'ini tekizib, bir pas tez barmoqni barmoq bilan. Keyin yoqsa oladi yoki yomaydi. Komron juda ham shuni qovurilgan kefsini, kefsini juda ham yaxshi ko'radi. Lekin bir marta o'sha ko'chaga chiqqanimizda bersa yemayapti, hayronmiz. Nega yemayapti? Eng yaxshi ko'rgan narsasi. Yana chalg'itib, qorni ochmaydi, bir pastirib yana bersak, baribir yemayapti. Mayligisi kelmayapti dedik. Uyga kelib hammamiz atrofiga bo'ldik. Demak, sezibdi shuni. Yaxshi emasligini sezdi. Shuni nimasidir, yaxshi tamda sezilmadi. Shuni yaxshi emasligini shuni bilgan. Barmoqdan o'sha. Demak, taktil hissiyotlari juda ham rivojlangan. Ter orqali yaxshi sezadi. O'shancha kulamiz oilada. Oldi kamerang berib ko'ringlar. Yesakingiz. Degustator bo'lib qo'yingiz dedi. Hayotda shunaqa mo'jizalar bo'ladi. Uni faqatgina mo'jizaga ishongan ko'rishadi, bilishadi. Endi autist bolalarni yomg'ir bolalar deb bejiz aytishmaydi. O'ziga xos fe'l-atvorga ega, ularni jamiyatga, jamoaga qo'shish uchun juda ham katta yurak, sabr va albatta juda ham ko'p mehr kerak, to'g'rimi? Kamroja hozir 3 yoshda, adashmasam. Qanday o'tayapti hayot tarzi? Qanday qilib uni shu mittiginani hayotini bezayapsiz qanaqa ranglar bilan? To'g'ri, oddiy
Xo'zinda autizm bilan ko'proq e'tibor berganimiz uchun autizm bilan jiddiyroq tanish odamlar oddiy bolalar normotipichni bolalar deyiladi. Normotipichni bolalarnikidan ham farq qiladi hayoti. Oddiy kommunikatsiya jihatdan, chunki o'sha mana oilamizni o'sha kichkina a'zolari o'zimizni kichik oilamizni a'zolari bilan muloqot qiladi. Boshqa tengdoshlari yoki beginalardan qochishga harakat qiladi, uncha ahamiyat bermaydi. Keyin taktir aloqani yoqtirmaydi. Ha, demak, unga teginishganini yoqtirmaydi. Bizda yugurib borib o'pkimiz keladi, kimni bolasi bo'lsa. Yoqmaydi, hatto o'zimiz ham bir xillada. Endi quchoq ochilsa, yo'q deb qolsam, hozir nastroyeniyasi mumkin emas ekan. Nu, bir xillada o'zi kelib erkalanishi mumkin, nu, kam. O'shaning uchun begonalar bilan muloqot kam. Lekin biron bir narsa, biron bir o'yinchoq yoki e'tibori nimadir tortib qolsa, shuni soatlab tomosha qilishi mumkin. Zerikmaydi. Bitta o'yinchoqni hattoki 2-3 kunlab shundan zerikmay o'ynashi ham mumkin. Butun tomosha qilaveradi, xuddi bir nima bordek. Balki ichidagini ko'rayotgan. Balki shunaqa o'sha. Nodira, mana bolalar bilan ishlaysiz, sog'lom bolalar bilan ham, mana shunday tashxisga ega bolalar bilan ham ishlaysiz. Ularni o'yinchoq va o'yinlar borasidagi farqlari nimada? Juda ko'p bolalar o'yinchoqni sindirishadi, bundan ota-onalar xafa bo'lishadi, lekin xafa bo'lish kerak emas nazarimda, to'g'rimi? Albatta. Bu turdagi bolalar oddiy bolalarga qaraganda o'yinchoqlarni boshqacha, ya'ni aylanadigan, dumaloq, g'ildirakli, balonli narsalar juda ham yaxshi ko'rar ekan va ayniqsa ba'zilari masalan komro mashinalarni yaxshi ko'radi, to'g'rimi? Ba'zilar bo'lishi mumkin rangli, qanaqadir kamalak rangidagi narsalar, ba'zilari faqat musiqiy narsalarni tanlashi mumkin-da. Bunda ota-onalar o'sha soatlab o'sha magazinda bola bilan o'sha aytganlaridek kontakt o'rnatib, har bir o'yinchoqni ushlab ko'rib, his qilib, ularda his qilish qobiliyati shunchalik kuchliki, mana nazarimda detallarigacha ularni his qiladi-da. Va aylanadigan narsalarga ko'proq e'tibor berar ekan ular, masalan, kir yuvish mashinasida aylanayotgan anaqalar ularni juda ham jalb qilar ekan. Kubiklarni ham tepaga emas, ko'proq yotiq bo'ladi. Yotiq piramida qurishmaydi demoqchisiz. Albatta. Mana shunday qilib anaqa taxlab chiqishar ekan. Bizi qabulimizga ham autizm spektrdagi bolalarni olib kelishadi. Lekin bilasizmi, biz mutaxassis bo'lsak ham ota-onalar bizadan ko'ra ma'lumotlari ko'proq. Men ota-onalarga qarab, siz dissertatsiya yozsangiz bo'ladi bu haqida deyman. Sababi ulardan ko'p narsa o'rganaman. Masalan, bosh ish faoliyatimning boshlarida AB terapiya haqida bilmasdim va bir autizm spektrdagi bolani olib kelganda AB terapiya qilamiz dedi. Nima bu, qanaqa jarayon deb so'raganimda, shunaqa tartibda bo'ladi deb menga hammasini tushuntirdi. O'sha hamma detallarigacha va ota-onalari o'zi o'sha bola bilan yashagandan keyin ularda mutaxassisdan ko'ra ko'proq bilimga ega bo'ladi. Chunki amaliyot kuchli. Amaliyot juda ham kuchli. Ayniqsa hozirgi onalarga tan beraman. Qahramon onalar deyman. Masalan, bu haqida yoritishadi ijtimoiy tarmoqlarga, kimgadir foydali bo'ladi deydi, o'zini bolasini hayotini aytishga, o'sha kasalligini berkitishga emas, uyalishga emas, ya'ni ko'pchilikka ertaroq bilsin, ertaroq farzandi bilan shug'ullansin, ertaroq mutaxassislarga uchrasin deb yaxshi ishlarni amalga oshiryapti. Bu juda ham quvonarli va o'sha yopiq Telegram kanallarda yoki ijtimoiy tarmoqlarda alohida onalar guruhi birlashib juda ham katta loyihalarni amalga ham oshirishyapti. Bu ham juda ham quvonarli. Shuni aytmoqchimanki, onalar eng yaxshi ustoz, onalar eng yaxshi pedagog va onalar eng zo'r psixolog demoqchiman. Shu uchun mana shu, agar siz ham farzandingiz hozir kunda nafaqat autizm, balki boshqa tashxisga ega bo'lsa ham, hech qachon tushkunlikka tushmang. Sababi men shunday insonlarni bilaman. Hatto Thomas Edisonni ham autizm degan taxminlar bor va shuning uchun ham maktab qabul qilmagan. Biz sizni farzandingizga ta'lim bera olmaymiz, chunki sizni bu farzandingiz aqliy tomondan orqada deyishgan. Lekin u qanday kashfiyotlarni amalga oshirdi? Shu uchun har doim onalar yaxshi gumonda, chiroyli ishonchda kelajagiga nisbatan mana shu farzandini
sog'lom bolalarga qaraganda juda ham katta natijalarga erishishiga ishonch, ixlos juda ham kuchli bo'lishini tavsiya qilgan bo'lardim. Shirin, mana ko'pincha autistlar haqida filmlar ko'ramiz, rejissyorimiz ishora qilyaptilar, bizning kelovchilarimiz yo'qlashyapti, bog'lanishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zim men bir marta ulanmadim, chalqa bilaminmi-ku? Aha, savolingiz bo'lsa marhamat. Bu Nodira xon juda yaxshi suhbatga olib boryapti. Mutaxassislar menga gapirdi. Nima tomonlari autizm nimasidan tashqari bo'lishi mumkin savolim bor, lekin mutaxassis juda yaxshi javob beryaptilar-da. Shuning uchun marhamat savolingizni berishingiz mumkin. Marhamat, eshityapmiz. Topqinlik boyagi 10-chi nima deyishdi, do'stlar, ya 6-hissiyot. 6-chi hissiyot demoqchisiz. Shu bo'yicha meni shunday bo'lsa men intervyuda bilan ko'rdimda juda chuqur berilgan ekan deydi. Nima deydi? Savollarga javob chuqur berilganda uni qiziqmadi. Meni mutaxassis aytganmi yoki bir fanizatdan shuni aytganmi? Ballar bilan jiddiyroq turmasi kerak-ku yo'llar. Nima yoki bir ani shuning uchun bir juda yaxshi mutaxassis ekanda bari nodrafa yo'q tarzi ichiga bilmayman man bir nevaralik 13 yosh otamman bilmadimu keyin shahar telefon nomerlari musobir bo'lakda bog'lanib bir surarmidik endi o'zia ish qilishga xalaqit qilamiz deyapti tinglayotganingiz uchun rahmat deyman. Qiziqayotganingiz uchun ham xursandman. Birozdan so'ng eshitishimizni vaqti tugaydi. O'ylaymanki, mana shu hozir qo'ng'iroq qilgan raqamingizga qayta bog'lansangiz, albatta Nodira bilan bemalol gaplashib, telefon almashingiz mumkin. Yana tinglovchilar agar qiziqsa, autizm va bolalar psixologiyasi bo'yicha savollar bo'lsa, Telegram yoki Facebook Instagram, har qanaqa ijtimoiy tarmoqlarda Nodira Gafurova deb qidirilsa, albatta bizni kanal va guruhimizga a'zo bo'lishlari mumkin. Lotin tilida kichik harflar bilan shunday. Albatta. Nodira Gafurova deb yozilsa, albatta chiqadi. Yoki psixolog, bolalar psixologi deb YouTube ijtimoiy tarmoqlarda qidirilsa ham, biz duduqlanish, turli bolalar kasalliklari va nutq buzilishlari kabi ko'plab mavzular haqida, mana shu radio efirdagi mavzular haqida ham ijtimoiy tarmoqlarga doimiy qo'yib boramiz. Albatta o'zingizga qiziqqan mavzuda savollaringizga javob olishingiz ham mumkin. Azizlar, siz ham suhbatimizda ishtirok etishingiz mumkin, to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Shirin, sizga yuzlanaman yana. Ko'pgina filmlarda autist bolalarni ma'lum bir rangdan qo'rqishi yoki shovqindan qo'rqishi yoki kimdandir qo'rqish haqida endi albatta u yerda badiiy to'qima ham bo'ladi, lekin badiiy to'qimani tagida haqiqat ham bor. Siz Kamronjonning onasi sifatida mana shu to'qimalar qanchalik to'g'ri, shu haqida ma'lumot bera olasizmi? Albatta. Masalan, shovqin masalasida bu aniq fakt, autizm ortiqcha shovqinni ko'tara olmaydi, chunki ular to'g'ridan to'g'ri nutqi siz unga murojaat qilayotganingizni eshitmasligini sababi quloqdagi quloq yaxshi eshitmaslikda emas, balki unda keragidan ortiq ko'proq ovozlarni eshitgani uchun u ajrata olmaydi shunchaki. Misol uchun, odam yonida tursa, uni yurak urishini ham eshitadi, nafas olishini yoki boshqa xonadagi biron bir narsa taqilayotgan bo'lsa, o'shani ham eshitadi. Shuning uchun u ajrata olmaydi. Shuning uchun bizaga nisbatan ular juda ham katta shovqinda yashashadi. Shuning uchun ular shovqindan qo'rqishadi. Demak, pastroq ovozda gapirish kerak ekanda. Ovozga reaksiyasi kamroq. Ko'proq misol uchun fen yoki pilisos, metro kabi ovozlar уже chidamli. Mashinalarning signallari har xil. Bular уже sizlar juda ham katta, haddan tashqari kattalik qiladi, shovqinlik qiladi ularga. Shuning uchun metrolarda komo srazi xuddi shu o'xshab tushib qoladi. Shuning uchun maxsus naushniklar bor. Shundan foydalanish kerak. Shuni u naushniklar ovoz eshittiradi, qaytadan boshqa shovqinlarni yopadi. Vakuumga o'xshatib. Tushunarli. Ranglar borasida-chi? Yaxshi ko'rgan ranglari, yoqtirmaydigan ranglari bormi? Oldin faqat yashil mashina olar. Uyimizda faqat yashil mashina, 10-15 ta hammasi yashil, hammasi mashina. Hozir mashinada boshqacha ranglar olishga ruxsat beryapti. Uni faqat yashil edi. Hozir lekin qo'rqishi qora rangdan qo'rqqanida biz hayron qoldik. Biz hech qachon bu kelyapti, bir qanaqadir umuman qo'rqitilmagan bu bola. Hech qachon qo'rqitilmagan, urushmaganmiz. Hech qachon.
internet bir unaqa narsani ham ko'rmaydi. Multfilmda mult qahramon prosta qora kiyimda sharik bir qo'rqinchli narsa emas. Sharikni ko'rib shunaqa baqiryapti, nimadir bo'ldi deb boshqa xonadan chopib kelyapmiz. Xud yiqildimi, bir kesib oldimi, o'tdi deb. Yo'q, shu qahramon yoqmadi qora kiyimda. Keyin o'yin bilmasdan Batman o'yinchoq olib kelibdilar, qani o'ynasin deb. Ko'rgandan dotvoy zolda oxiri yo'q qilib qutildik. Qora rang yoqmaydi, juda ham qattiq. Yorqin ranglarni yaxshi ko'radi. Musiqa borasida-chi? Musiqa borasida unaqa aniq bir yaxshi ko'rgani yo'q-ku. Lekin 3 oyligidan 4 oyligidan e'tiborimizni tortgan hinch ashuli bo'lib qolsa, mashin xuddi bir chumayotgandek yopishib qolib ko'rardi. Keyin boshda 1-2 qo'ydi, keyin qarasa yosh bolaga mavzusi to'g'ri kelmaydi deb multfilmlarga oldik. Shuning uchun hozir mana bu Kokamel o'sha multfilmlarning hammasini yoddan biladi. Xotirasi yaxshi. Gapirmaydi, o'zini hushiga kelib qolsa, hech kim eshitmaydigan joyda hing'illab to'g'rilig'i ashulani aytadi. Lekin iltimos qilib ham e'tirof bo'lmaydi. Hushiga kelib qolsa, o'zi uchun hamma ashulani yoddan biladi. Mana hozir 3 yoshga to'ldi dedingiz Kamronjonni. Rejalaringiz qanday? Endi aqlli bola ishonaman, chunki autist bolalarni o'ziga xos olami bor. Ularni o'zga sayyoradan kelgan olimchalar, dahochalar degim keladi. Sababi dunyoni, insonlarni, tabiatni boshqa ko'z bilan ko'radi va boshqacha anglaydi. Qaysidir sir-sinoatlarini biladi. Aytamanki, shu qulflangan bir sandiqchaga o'xshashadi-da, qaniydi shu kalitini topsa-ku, ochilsa-ku, ichidagi barcha ilmlar tashqariga chiqsa, nazarimda juda ko'p muammolar hal bo'lgan bo'lardi. Rejalar qanday? Kamronjonni hayotini yana qanday qilib boyitmoqchisiz? O'zi bu kasallik yo bir qanaqadir muammo bo'lib tuyulgani bilan boshida, lekin to'xta, xayoli joyga qo'yib, e'tibor bilan qaraladigan bo'lsa, aslida bu juda ham katta mukofot. Biz oilaviy shunaqa qaraymiz. Bu mukofot. Oddiy bola balki daho bo'lmasligi mumkindir, lekin bunaqa bolalarda daho bo'lish shansi bor har holda. Chunki ularda normaga nisbat ko'p taraflari to'g'ri, normadan ortda qolishi mumkin, lekin xuddi shu darajada normadan baland taraflari ham ko'p. O'sha taraflariga yopishib, shu taraflarini umidimiz shu tushunib olish. Biz o'sha aytganingizdek qulfini ochalsak edi, qana edi, zo'r bo'lardi. Tushunarli. Mana hozir juda ham ko'p onalar sizni tinglashayotganiga ishonaman. Ularning orasida ham bizda shunday bir yaxshi emas odat bor-da. Muammolarimizni o'rtoqlashishdan uyalamiz. Farzandimizni qaysidir kasalligini berkitishga harakat qilamiz. Ertaga katta bo'lganda kim qizini beradi, kim meni oilamga kelin bo'lib tushadi yoki kim buni kelin qiladi degan keyingi bir 10 yillik, 20 yillik rejalarini farzandimizni bugunini boy beramiz. Mana shu onalarga va farzandini autistligini endigina bilgan bo'ladi bu depressiya payti, hozirgi depressiya tushkunlik davrida turgan onalarga qanaqa bir tavsiyalaringiz bor? Marhamat, aytingiz. Birinchisi, kasallikni bilgandan keyin miya juda ham qattiq qarshilik qiladi. Yo'q, nega men bola emas bo'lishim mumkin emas deb. O'sha qarshiligiga ham to'g'ri vaqt berish kerak, lekin ko'proq vaqtni o'sha siqilishga berish kerak. Qanaqa ma'noda o'sha bir haftami, 10 kunmi yig'lab hamma dardni yig'lab chiqarib yuborish kerak. Chunki yig'lamasdan qabul qilib bo'lmaydi bu narsani. Lekin agar uni siqib yuraversa, bir kun portlaydi. Ham portlaydi, ham uzoq o'sish bo'lmaydi-da. Qaytinga o'sha yig'lab to'kib sochib, keyin bo'lsa, uje odam sovigandan keyin boshqacha qarashni boshlab, o'zida kuch kelishni boshlaydi. Xudo beradi, odamni sabrdan ko'tara olmaydigan narsani hech qachon bermaydi. O'shanga o'zini eshitishga harakat qilish kerak. O'zi autizm bilan qiziqqandan keyin meditsinada davo, konkret davo yo'q bo'lgandan keyin boshqa narsalarni qidirib, hozir topgan narsam psixosomatika. Psixosomatikada tuzalish shansi bor ekan. O'sha psixosomatikaning asosiy maqsadi o'zingizga e'tibor qaratinglar, kimgadir yon atrofingizga yoki bolangizga yordam bermoqchi bo'lsangiz, o'zingizga qaranglar deyapti. Hozir shuni ustida ishlayapmiz. Demak, tushkunlikka tushish kerak emas, hali hammasi. O'ylaymanki, Kamronga o'xshagan bolajonlar vaqti keladi, o'zini fikrini aytadi. Nodiroy, sizning qanday fikrlaringiz bor?
Yaqinda qabulimizga 18 yoshli bir yigitni olib keldi. Tashxis ruhiy rivojlanishdan orqada qolgan, lekin men nazarimda autizm kasalligiga chalingan va yengil, juda yengil formasi. U ona aytadi, bizda muammo yo'q. Faqat farzandimni umumiy holatini psixolog jihatdan xulosa bersangiz dedi. Bola bilan gaplashdim, juda aqlli, juda bir tartibli, tarbiyali va onasiga aytdim. Farzandingiz aytdi, o'zini tartibi, o'zini xonasi, o'zini kitoblari, o'zini rejimi bor ekan. Bunga qanaqa erishgansiz desam, yoshligidan o'ziga o'zi yaratgan shuni dedi. Biz 9dan keyin uni hech qanaqa uyg'ota olmaymiz, har qanaqa sharoitda. Ertalab turadi, hammamizdan oldin soat 5 da turadi, ibodatlar bilan shug'ullanadi va tuxum qaynatadi, har kuni tuxum qaynatadi va tuxum qaynaguncha zaryadka bilan shug'ullanadi. Bolaga e'tibor bersam, muskullari chiqqan, juda chiroyli va kitob o'qiydi. Keyin sayrga chiqadi. Keyin sartaroshlikka, shogirdlikka beribdi, sartaroshlikka boradi. Shunaqa hayot mazmunliki u bo'ladi va juda disiplina, doim bir tartib va qoida va bu qoidalarni hech kim buza olmaydi. Eng menga yoqqan tomoni kitob o'qishi bo'ldi. Qanaqa kitoblarni o'qish yaxshi ko'rasan desam, Amir Temur haqidagi kitoblarni yaxshi ko'raman, tarixiy asarlar. Nima haqidaligini to'g'ri aytib bera olmayapti. Lekin kitobni o'qigani hozir biz sog'lom bolalarni o'qita olmayapmiz, to'g'risini aytganda. Bu bola shunchalik kitob o'qishi meni hayratda qoldirdi. Bizga aytib bera olmasa ham, lekin shunchalik ichki dunyosini boyitayapti, hayoti besamar ketmayapti. Ibodatlar bilan band, kitob o'qish bilan, ham jismoniy, ham hunar o'rganish bilan. Men hech qanaqa sizga bir salbiy xulosa bera olmayman dedim onasiga. Juda ham yaxshi tarbiyalabsiz, juda ham yaxshi o'zini qolipida, o'zini rejimida yashayapti.